Assalom, Davlatpanoh Hazrat Jaloliddin, yasha. Assalom, Davlatpanoh Hazrat Jaloliddin, yasha. Mangulik birla yo mangu berdi marhabo. Xorazmshoh davlati bo'lgay muzaffar doimo. Assalom, Davlatpanoh Hazrat Jaloliddin, yasha. Assalom, Davlatpanoh Hazrat Jaloliddin, yasha. Hayolingiz ishqida go'yo devona. Qalbim ichra tutdingiz shunday bir xona. Unutdim o'zimni, elni, mansabni, vijdonimni, diyoru mazhabni. Sevgi qildi shunchalik parishon xotir. Unday bo'lsa, bo'layin men ham xavotir. Tag'in sevgim tufayli unutmang meni. Nomimni ham unutsam, unutmang meni. Jaloliddin o'ziga xos joyda o'tirardi. Yonida navarisi Xorazmshoh, shoh o'z vazir ayonlari bilan kirib keladi. Hamma ta'zim qiladi. Shoh taxtga o'tiradi. Soqchilar va maddohlar shoh huzuriga borib madhiya aytadilar. Parvardigor menga aylab ulug' niyat. Besh iqlimda qura oldim shonli bir davlat. Lashkarimning savlatidan titraydi jahon. Xalifai Bag'dod menga bosh egar alon. Taxtigohim poyagingda g'urlar afg'onlar. Tiz cho'kdilar qora Xitoy, Saljuqiylar, namoylar. Shafqatimga sig'indi bir yoqda Iroq. Yonboshimga Hind u Panjob, bir yoqda Qipchoq. Bir puflasam, irg'ib tushar shohning toji. Karvonlarning tashiga xazinam boji. Saltanatning andishasin o'ylaymiz keyin. Susaytirmay davom etdingiz qizimning to'yin. Chingizxondan kelmish elchi. Kira qolsinlar. Oh, yana bu badbashara jinlar, mal'unlar. Dashti Qipchoq sahrosida 5 yil ilgari jang qildim mo'g'ul xuddi shayton singari. Ulug' xoqon Chingizxon yubormish bir farmon. Xoqon bir, u jahon bir. Xoqonimizning jahongidir. Taslim bo'lib xoqonga, boj to'lang Chingizxonga. Bo'lmasa, jangu jadal boshlanadi mahal. Javob ber, shohanshanoh, kutmasin ular. Kuttirsak, qo'rqitishga alomat bo'lar. Hech kimga bo'ysunmang, xorazmshohlar. Mo'g'ul o'g'risimi menga barobar? Yo'qoling, yo'qoling, bedin majuslar. Egam bo'ldilar shu benomuslar. Qulasa birgina qal'amdan devor, ustida ming Chingiz bo'lur xokisor. Qani, nima deylar ahli maslahat? Qonlarni birla yuvalar albat. Bayog'at zo'ravon g'amindir. Chingiz bunga ko'z yummayin, rostin bilingiz. Dedingiz, qulasa qal'amdan devor, ostida Chingizlar bo'lur tormor. Lekin u yotmaydi devor ostiga, yo'q qilib chiqadi qal'a ustiga. Vayrona ostida halok bo'lmasu, o'z vayronlar yasaydi mo'g'ul. Zinhor, qal'angiz yaqinlatmang hech. Yiqilsa poytaxtdir, omad qolur kech. Sirdaryo bo'yida bor kuchingizni musht qilib qaytaring qonli Chingizxon. Amir Bariddin: Hayronman shunga, hayronman valiahd Jaloliddinga, olam shahanshohga tom karam basta. Bu nima Chingizxon, Chingiz u Chingiz payvasta? Cho'llarning bo'risi sher u ne qilur? Behayo bir gadoy elga ne qilur? 30 yil davoman qilbayu olam. Xasmlar qasdini qilodi barham. Chunki shiordir tavakkal Alloh. U Tangri soyasin ubdir zibillah. Imom Shahobiddin: Ahkomi Qur'on bo'ysunmish vatanni hifz ayla har on. Hadisda Muhammad Rasul Zishon debdi: "Hubbil vatan minal iymon". Dushman majusiyday debin butparvast. Musulmon obodga aylanmish qasd. Unga bermoq kerak hoziroq shikast. Hazrat valiyahd taklif qil xo'p mos.